jahonning kompyuter ishlab chiqaruvchi eng yirik shirkati Lenovo daromadi keskin kamayib ketganligini ma'lum qildi. Kompyuter va smartfonlar ishlab chiqaruvchi Xitoy shirkati o'tgan yilning xuddi shu muddati bilan solishtirganda daromadi 51% qisqarganini ma'lum qildi. Lenovo'ning jahon kompyuter va planshetlar bozoridagi ulushining qisqarishi, shuningdek smartfonlar bozoridagi raqobatning kuchaygani bunga sabab qilib keltirilgan. Shirkat jahon bo'ylab ishlab chiqarishda mashg'ul bo'lmagan xodimlarining 10%ini qisqartirish istagida ekanini bildirdi. Google rahbariyatida kutilmagan o'zgarishlar yuz berdi. Shirkat glyukozani seza oladigan kontakt linzalari va qarishga qarshi usullarni ishlab chiqarishning olamshumul imkonlariga e'tibor qaratish uchun Alphabet nomli bosh bo'linma tuzilishini bildirdi. Google'ning o'zi yangi ijrochi direktor Sundar Pichai boshchiligida faoliyatini davom ettiradi. Pichai AQShda yirik texnologik shirkat rahbariyatini o'z qo'liga olayotgan yana bir kelib chiqishi hindistonlik shaxsdir. O'tgan yili Satya Nadella Microsoftning bosh ijrochi direktori etib tayinlangandi. Atom stansiyalari qoldiqlarini tozalash hamisha katta muammo bo'lib kelgan. Endilikda Britaniyadagi ilk tijoriy Sellafield stansiyasi bu sohada maxsus texnologiyalarni sinab ko'rish uchun o'z eshiklarini ochdi. Unda tozalash ishlarida dronlar, uzoqdan turib boshqariladigan suv osti kemalari va robotlar insonlar uchun xavfli bo'lgan vazifani bajarishlari sinab ko'riladi.